Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Hozirda biz ishlatilgan mebellar sotilgan joyga kelganmiz. Qaranglar, bu yer Farg'ona Pelikan eski bozori, chorshanba, shanba kunlari bozor bo'ladi. Bu yerda, qaranglar, assortiment nihoyatda ko'p ekan. Shuning uchun sizlarga bitta foydali video qilaylik deb mana chiqaryapmiz. Bular yangi ishlatilmagan, и bular esa ishlatilgan. Assortiment nihoyatda ko'p. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Pastki nomerga aloqaga chiqaverasizlar, bittadan laykni bosib ko'rasizlar. Hozir akamizdan Aka, assalomu alaykum, yaxshimi, charchamayapsizmi aka, qalaysiz? Xo'p, kelyapsizmi aka? Ha. Xo'p, aka, bu kravatimiz 2 o'nga 170 aka. 2 o'nga 170. Buni narxi 1 million aka. 1 million so'm. Ha. Buni anaqasi yo'q, sheriklari yo'q. Buni bitta o'zi, bitta o'zi. Bitta o'zi. Xo'p, aka, o детский imiz 200 ming aka. Детский 200 ming so'm. G'aladonlargacha bor aka. Детский 200 ming so'm. Aha. Bu partamiz 200 ming. Bu ham 200 ming so'm. Bu javonimiz, bu javon nimadir 3 million ortiqroq narsa olsa qo'shib beraman. Buni qo'shib beraveradi. 3 milliondan ortiq narsa. Ha. Bu sondig'imiz 500 ming aka. 500 ming so'm. Holatlari yaxshi aka. Xo'p, endi bu kravatimiz. Bu kravatimizni aka 500 ming qilib beraveramiz aka. 500 ming. Faqat siz obunachilaringiz uchun aka. Ham oxirgi narx aka. Oxir taqalgan narx. Taqalgan narx. Aha. Bu спальник sotildi bu. Bu sotildi. Xo'p, endi bu bir boshdan ketaveraylikmi aka? Bir boshdan ketaveramiz aka. Bu ikkita servan. Xo'p, aka, 200 mingdan 400 mingga beraman mana shu turishini aka. Ha, bunisi. Ha, bitta chas, ikkita chas 400 ming, 200 400 ming mingdan, so'm 400 bo'ladi. ming. Ha. Aha. Bu shifoner aka, mana ichlari, bu tepalari ham ochiladi. Bu tomon полка. Aha. Xo'p, aka, buni 1 million 100 mingga beraman aka. 1 million 100 ming ikkovi. Ikkovsi. Aha, 1 550 mingdan. ikkovi. Xo'p, bunimiz спальник ham tur aka. Спальник si, materiallari ham MDF aka. Matraslari чётко li, ezilib, bosilib qolgan joyi yo'q aka, чётко. U orqangizda shifoner aka. Shifonerlari ham kupeli. Hozir ko'rsataman aka mana. Holatlari zo'r aka mana. Bir tomon мужской, o'rtasi полка, bu tomoni ham полка mana. Вешалка, женский. Ushalgan, ha. Bu taylari o'ndashmagani uchun ish yaqinroq yuryapti. Uyga kirgandan keyin bitta o'rinda turadi aka. Turina turadi hozir. Ha. Met joyimiz endi notekis aka. Bu termos aka bu. Bu termos. Bu termos. Xo'p, aka, buni narxi 3,5 million qilib beramiz aka. 3,5 million so'm komplektda. Ha, Uchovi. Uchovi, ikkita tumbasi ham bor. Ikkita tumbasi ham bor ekan mana. Ha. Tumbasi ham, qaranglar, yaxshi holatda. Tumbasi ham Kattagina. чётко aka. Xo'p, aka, bu спальник matraslari yangi. Holatlari ideal holatda. Buni 1 million 700 ming qilib beramiz aka. 1 million 700 ming so'm. Ha. Endi bu servantimiz, buni 2 million qo'yyapti ya, manimcha aka. Mana shunaqa 2 million Xo'p, aka, atrofida qo'yapti bular. Bugun bir скидка qilib yuboraylikmi aka? Shunaqa qilib obunachilarimiz bitta. Nechi pul qilib beraylik aka? O'zingiz ham bitta maslahat qilaylikchi, mana ketyapti, прямо ketyapti. Прямо, ha? Nechi pul qilib beray aka? Xo'p, aka, men obunachilarimga aytsam endi вообще arzon aytib yuboraman. Nechi pul aka bu? Oyingizdan chiqqan aka. 1 million 800 bo'ladi, undan arzon qilib berasiz. Aka, 1,5 million qo'yib. 1,5 million. 300 ming Rostdan. aytganingizdan 300 ming. 500 ming 1,5 o'tib million beraman so'm. aka. Qaranglar. Siz aytganingizdan ham o'tib berdim 300 Ha. ming aka. 1,5 millionga mana shu 1,5 million turishi. so'm. Целиком 3 ga bo'linadi aka. 3 ga bo'linadi. Ha. Holatlari ham yaxshi. Holatlari yaxshi. Yaxshi. Endi bitta anaqamiz chang holatda Chang, turibdi ha. va joyimiz endi Dizaynlari ham zo'r holatda, Чётко aka. zamonaviy. 1,5 million 1,5 beramiz. million so'm mana. Bunimiz 600 ming aka bu. Bu 600 Aynaklari bor. Aynaklari bor. Xo'p, bular endi yangi shifonerlar aka bular. Yangi ishlatilmagan. Xo'p, bular mana bir tomoni ilaydigan, oshiq moshiqlari ham bunaqa vakuum aka mana. Vakuum o'zi tortadi. Bu tomoni полка mana aka. Uchtadan полка lari bor. Taydan aladonlargacha bor. Aka, buni размер i necha bo'ladi Xo'p, endi? Aka, размер i 1.40, bo'yi 1.15. 2.15. Ha, 2.15. 2.15. Ha. Buni aka 1 million 500 mingdan qilib beraman. 1 million 500 ming so'm. Bular yangi. Yangi. Buni endi har xil цвет lari bor aka buni. Ha. Ha, bunaqa цвет i bor. Bu kichkinalarni aka 1 milliondan qilib beraman. Bu kichkinalari Bo'ldimi? rangida farqi yo'q. Yo'q aka. Va hozir olaylikda gapim bor. Buni aka 1 milliondan yangi aka bular. 1 million. Bo'yi 1.90 ga 400 ming aka ikkovsi. Bag'a 1.20, bo'yi 1.90. 1 milliondan aka. 1 million so'm. Xo'p, endi bu yerda stol, stul, divanlarimiz ham bor aka. Bo'ldi. Bu детский sotildimi? Bu детский sotilib ketdi bu. Sotildi ketdi. Bu kravatimiz aka. Xo'p, buni aka 1.5 million qilib beramiz aka. 1.5 million. Matras yangi aka. Matras. Holatlari zo'r holatda aka. Mana. Taylari ham dispi, silikon. Turib tur. Bu to'rttalik pufigimiz. Buni 450 mingga beraman aka. 400 yani komplekt holatda. Shu to'rttalik. Bu sotildi mana. 2 million 200 ming. Bu servantimiz. Bu 69 yillarda. Bu ham 3 ga bo'linadi. Ichida aynaklari ham birli. Ha, bir koloniya ayni ekan. Ha, aka, buni 2 million 800 ming qilib beraman aka buni. 2 million 800 ming so'm, holatlari yaxshi. Чётки holatda aka. Xo'p, aka, bu раскладной deyman. Buni 600 mingga beraman aka. Bu yotadi aka bu. Спальный bo'ladi. 3 million 200 ming ekan bu. Ha, bu shifonerimiz sotildi. Ha, bu sotilibdi. Xo'p, bu 12 talik stol stulimiz aka. Buni mana hozir eshitilishi shekilli 3 million 200 ming aytyapmiz. 2 million 700 mingga beramiz aka. 2 million 700 ming so'm. Biz obunachilarimizga qaranglar. Holatlari juda ham Holatlari чётки holatda aka, ideal. Ja urinmagan ekan. Yo'q, aka. Pasayib ketadi ancha. Materiallari ham мощный material. Bemalol чётки lab nima qilishaveradi aka. Aka, bemalol telefon qilishaveradi aka. 2 million 700 ming so'm. Ha. Hozir bo'ldi, qolmadi siz. Ha. Telefon qilaverasiz pastki nomeriga.